Mana bu ko'rinyaptimi? Necha volt deb o'ylaysizlar? 10 ming volt. Million. 100 ming volt. 100 ming volt. 100 ming volt. Siz bitta qo'lingiz bilan mana shunga tegasiz. Qani hammaga seziladimi, yo'qmi? Shu, sezildimi? Sal sezildi, ozgina. Endi keyingi holat. Mana buni ushlaysiz. Qo'rqmang, qo'rqmang, qo'rqmang. Ushlaysiz. Так, mana buni yoqaman. Hamma ushladimi qo'lini? Tiqing. Sezildimi? Sezildimi? O'tiringlar bo'ldi. Tesla koilni chastota juda baland bo'ladi. Chastota degani mana buni tezligi. A bunda chastota past. Men nima demoqchiman? Odamni tok urishi faqat tok kuchiga, kuchlanishga yoki chastotaga bog'liq emas. Tushundinglarmi? Baland tok degani odam uradi degani emas. Ya, unda sog'liq uchun xavfli degani emas.